Karimov o'ynaydi. Uchrashuvga start berildi. Yarim himoya zonasi Otabek Shukurov 7-9-raqamda Odil Hamrobekov, chap qanot vinger Oston O'runovning raqami 11. Hozir yaxshi savol ochilishi mumkin. Qulay imkoniyat yuzaga kelganda startdayoq o'ng qanotda Aziz G'aniyev o'ynaydi, uning raqami 10 va hujum markazida Eldor Shomurodov 14-raqamda jamoa bosh murabbiyi Fabio Cannavaro. Demak, tezlikli Venesuela terma jamoasi tarkibini ham tanishtirib o'tdi. Eldor Shomurodov mana bu yerda kurash olib bordi va sal qoldi xavfli vaziyatning asoschisi bo'lib qolishga. Jose Contreras darvozada ko'ramiz nihoyat. Ichkarida hamma to'plangan va O'zbekiston milliy jamoasi o'ng qanot futbolchisining uzatib beradigan to'ppa. Aylantir, o'ng oyoq va sal qoldi. Yana O'rozov o'zini ko'rsatmoqchi bo'ldi hozirgi epizodda. O'rozov Husniddin Aliqulov jarohat olgan paytda porlab chiqyapti. Davomiy bo'lsin va o'shani o'ynab keladigan yurt yaxshi bo'ladi. Va o'zi reytingda ham farq bor ekan. Gabon 86-o'rinda. Hozir Venesuela hujum tashkil etyapti. Ehtiyot bo'lish zarur. Mana kirib borish bu Gabondan farqli. Ne'matov qo'lini cho'zmadi, keset shekilli. Segovia Inter Miami futbolchisi Messi bilan o'ynaydi. Qayerda ko'rganman deyman. Nomi ham jahon chempionatida. Segovia. Xavfli zarba edi. Bizdagi Venesuela o'yinning ikkinchi bo'limini boshlab berdi. O'ng tomonimizda esa oq libosda vatandoshlarimiz to'p surishyapti. Keling jamoalar tarkibiga yana bir bor. Ularda endi katta hududlar paydo bo'lyapti. Birinchi bo'lib yetib bora olmay qoldi. O'rozov bu safar Husanov bo'la olmadi to'g'risi. Shu yetib oladigandek tuyulgan edi. Tezlikda. Segovia esa dovda qoldirdi raqibni. Ko'raylikchi, mana bu ko'rinishdan buning imkoniyati yuqoriroq edi. Va zarba ham aqlli yo'llandi. Hozir Abduvohid Ne'matov darvozabdi deb o'yladi. Va himoyachilarimiz toza o'ynashdi. Bu safar ham himoyadan chiqib tezda qarshi hujumga chiqish mumkin. Oq bo'rilar Eldor Shomurodov variant bor. Shomamir futbolchidan o'tdi, ammo va o'zi boradi, hisobni ochadi. Ustiga tushirib qo'y. Yiqitildimi yoki yiqildimi? Yiqitildi menimcha. Shunday deb turamiz. Yaxshi. 100% bilmagan paytimiz deb turamiz. Durangga o'ynardi-da. Durang ham qoniqtirmaydigan uchrashuv va g'olib rostdan ham Durangga o'ynab turib tantana qilmasligi kerak. O'tdi. Yaxshi chiqqandi zarba. Darvozabon yaxshi yana qaytardi. Ushlab oldik. Ritm ushlandi. Yurak urish joyida tutib oladi deb Salamonga juda ko'p paslar berilyapti havolardan. Boyagi epizod. Shukurov tomonidan yo'llangan zarba. O'lcha. Juda aqlli zarbani amalga oshirganda, hop, yaxshi o'tib ketyapti vakillarimiz. Hojiakbar Alijonov bir futbolchidan o'tdi. Qoidabuzarlik yo'q ekan, o'yinni davom ettirishi mumkin. Out. Ustlaridan o'tib o'ynashyapti futbolchilarimiz. Qochib turdi. Alijonov. Hojiakbar Alijonov. Qoidabuzarlik bor ekan, standart vaziyat. Bizning foydamizga. Gabonga qarshi uchrashuvda deyarli shu nuqtalardan Iskandarov to'pni o'yinga kiritdi. Gol kiritib ketgandik. Uning nuqtasi nisbatan burabroq tepada. Paxtakor darvozasiga kiritilgan golda uning uzatmasi rol o'ynagan. Nazarov xato yo'l qo'ygan, lekin baribir epizod qahramoni Jamshid Iskandarov edi. Jamshid. Pas. Alijonov ortga. Deb ishlatsa to'g'ri bo'lar ekan, yo deb ishlatsa g'alatiroq bo'ladi. Oldingi chiziqqa uzatma amalga oshirilyapti. Shu yerning o'zida to'pni egallab oldi Oq bo'rilar. Alisher Odilov, Sherzod Nasrullayev. Xavfli vaziyat bo'lishi mumkin terma jamoamiz ijrosida. Ammo mana bu zo'r o'yin.
Shu yerning o'zida to'pni olib qo'yishimiz kerak. Rozov. Ha, bu yerda haligi yana Husanov bor edi. Out. Venezuela. Oxirgi hujum, chunki 4-daqiqa tugayapti. Shunchagacha keldik. Penaltilar seriyasi ko'p qo'yilgan. Ha. Voy. Yaxshi. Futbolchilarimiz bir amallashyapti, ammo to'laligicha hali to'p uzoqlashtirilgani yo'q. Zarbaga bermaslik zarur. Toza o'ynadi vakillarimiz, ammo qarshi hujum imkoniyatini bermadi raqiblar ham. Bosim davom etadi. Yo'q, shu yerning o'zi to'pni egallab oldik. Akmal Mazgovay uzatma amalga oshirilyapti. Yaxshi imkoniyat kelishi mumkin O'zbekistonda. 3 nafar futbolchimiz oldinga o'tyapti. Hojiakbar Alijonov hamda Eldor Shomurodov bor. Shoma tomon uzatma yetib kelmadi. Bo'ldi. Uchrashuv asosiy vaqtda 0-0 hisobda yakunlanyapti. Bo'lgan. Yangi sardorlar o'zi maydonda, ya'ni keyin chiqib turib sardorlik bog'ichini taqib olishdi. Salomon Randon hamda Otabek Shukur. Qirg'izistonlik hakam kichik qur'a tashlash jarayonini o'tkazib olmoqda. Birinchi bo'lib Ikkinchi tepasi. Venezuela tepar ekan. Shu birinchi tepsak yaxshi edi, mayli. Abduvahid Ne'matovga shunaqa penaltilar seriyasi nasib etyapti. Va menimcha hozir tepada ham Ne'matov. Boya murabbiylardan biri biroz bosim yo'q tabassum bilan qarshi oldi. Shunaqa ham qilish kerak. Husanov doim pozitiv, doim kulib yuradi. Abduvahid 3 ta penaltini qaytarib tashladi. Ikki jamoa darvozabonlari chaqirildi. Qoidalar yana bir bor eslatib o'tildi. Jose Contreras o'yinning eng yaxshi futbolchilaridan biri. Jose Contreras o'yinda bir necha super sevlarni amalga oshirdi. Ayniqsa o'sha yuzi bilan amalga oshirgan seyvi hozir xalaqit qiladi deb umid qilamiz. Zarba natijasida Birinchi bo'lib turib Venezuela terma jamoasi futbolchisi tepada. Mana shu penaltilar seriyasidan bosimni yo'qligi jahon chempionati shukuhida. Ha. Hech narsa yo'qotilmaydi degan. Rondon to'pning oldida Salomon. Solaman hozir deyapti. Abduvahid esa qaytaraman deyapti. Va 1-0 Venezuela oldinda. Ha, Ne'matov boshqa tomonga tashlandi. Salomon Randon esa boshqa tomonga zarba yo'lladi. Tajriba o'z so'zini aytdi. Otabek Shukurov kelsa kerak birinchi. Ha, menimcha shunday. Jamoa sardori zarba yo'lladi Venezuelada ham. Bizda ham Otabek Shukurov menimcha mas'uliyatni o'z zimmasiga olsa kerak. Yo'q, Iskandarov ekan. Iskandarov. Chap oyoqda tepadigan futbolchimiz boshlab berishi. Lekin Neftchida penaltilarni u ijro etadi. Bunga ishonamiz. Biroz hayajonli birinchi bo'lib gol o'tkazib borganimiz ayniqsa. O'zi aytgan shekilli men boshlab beraman degan. Xo'sh. Zarba va gol. Biroz qaltis ammo lekin sovuqqon zarba bo'ldi. Burchakka aniq. Qo'rqib turgandim. Jose Contreras yana yo'nalishni topib, o'zi o'yin mobaynida ishlatdi-ku, olmos ekan bu darvozabonni. Shunaqa yana to'pni egallab olishdan qo'rqdim. Olmas ekanda. Olmas ekan. Shunaqa olmas bo'laversin. Bizga
bizga takroriy lavha namoyish etilyapti. Hayron bo'lmang, 2-1 hisobida oldinga chiqib olmadik. Va endi Ne'matov katta sahnaga chiqishi kerak. Yoki mana bu futbolchi noaniq zarba yo'llashi kerak. Luis Gonzales zaxiradan o'yinga qo'shilgan futbolchi. Qaytaradi Abduvahid. Yoki To'sin. Hop, yo'nalishni topdi. Ammo yeta olmadi. Luis Gonzales ham kuchli zarba yo'llagan ekan, xuddi Iskandarov kabi. Teparmikan o'zi? Boya aytildi. Ha, boya ikki raqamni ko'rsatayotgandi. Sheriklardan biriga berdi. Hop, sal qolibdi. Biz ham wow deb baribir ikkinchi bo'lib tepish biroz bosim yuklaydi. Xayrullo aka, boya aytdingiz-ku, birinchi bo'lib tepganimiz ma'qulroq edi deb. Chunki hisobda ortda boryapmiz hozir. Lekin vaziyatni o'nglashimiz mumkin. Sherzod Temirov kuchli zarba yo'llamoqchi. Hop, darvozabonni bu tomonga ag'dardi. Olmasni. Olmas ekan. Qaytara olmas. Doim kulib turadigan Abduqodir Husanov, O'rozov kayfiyat yomon emas, lekin biroz hayajon sezilyapti. Qattiq tepadigandek keldi. Ha, shunaqa tuyulgandi menga ham. Endi Iroq chempionatini yondiryapti Temirov, ancha tajriba to'plab qo'ydi. Bejiz terma jamoa libosida harakat qilmayapti bu futbolchimiz. Va endi jamoaning eng zo'r futbolchilaridan biri Ne'matov katta sahnaga chiqish kerak. Bu eng zo'r futbolchi emas. Sosa Carlos. Sosa. Chapaqay. Sosa. Sosa. Bilardik. Yasha. Senda shu qaytarish asosi borligini bilardik. Sosani teskarisi asosi. Ne'matovdan chiroyli seyv. Abduvahid baribir chiziqdan chiqib ketmadimi? Seriyada o'z so'zini aytadi. Yo'q, joyida. Barchasi joyida. Sosa Carlos. Endi esa Ashurmatov rosa gol urmoqchi bo'ldi. Goldan qaytadi. Va qahramon ham bo'lishi mumkin. Burilish nuqtasida turib. Ruhiy ustunlik biz tomonga o'tdi. Ashurmatovda nisbatan bosim kamroq. Ikkinchi bo'lib tepishni yaxshi tomonlari ham bor. Jose Contrerasga qarshi Rustam Ashurmatov. Tanishtiramiz uni. O'zini ham tanishtirib qo'yadi hozir menimcha darvozabonga, Barselona darvozaboniga. Ashurmatov zarba! Ajoyib. Ham o'sha tomonga tepyapti va bu menimcha murabbiyning ko'rsatmasi. O'ngga teplaring, shu o'ng bilan boshlasalarning ishlaring yurishadi deb undan o'ng qo'yoq bilan chiqish kerak deydi. Va Contreras bu safar ham olmas. O'ng tomon, o'zidan o'ng tomonga tashlandi. Ashurmatov o'zidan o'ng tomonga zarba yo'lladi. Bittasida darvozabon otildi, lekin ikkitasida boshqa tomonga yo'naldi. Ne'matov ustunlik paydo bo'ldi hozir. Va qaytardi. Va mana bu hujumchiga tep olmasa va ruhiy bosim ham o'tkazdi. Hozir Ne'matov oldinga chiqib, 5-raqamli futbolchiga qarshi chiqyapti hozir. Teo Quintero. Ular chap tomonga tepyapti-yu. Ne'matov bilyapti. Abduvahid. Hopala. Juda kuchli tepdi. Teo juda kuchli tepdi. Lekin Abduvahid yana topdi. Yo'nalish topganda foydasi yo'q edi. Ammo bu xavfli. Biroz yuqoriroqqa tashlanganida ehtimoli ham bor ekan. Zarba ham juda kuchli edi. Mana endi jamoa sardor Otabek Shukurov. Gol so'rashyapti muxlislar. Gol ursa keyingi zarbani kutamiz. Hal qiluvchi bo'ladi. Va Abduvahid qahramon bo'lishi bir yoqimli his bo'ladi. Jamoa lideri Shukurov. Jose Contreras unga qarshi Otabek Shukurov zarba va gol! Ajoyib. Hamma shu tomonga. 10. Duo qildi. Yaxshi ham
Mana bu O'yin bor, o'yindagi olmos. Yaxshi. Taraflarda o'zi o'yin bor. Kanavaran turishi. Sovuqqon. Darvozabon o'zi. Alam qilsa kerak. O'zi ham qo'lini orasidan o'tkazib boribdi-da. Otabek ham 1 soniyaga hayajondan o'ylanib qoldi. Bitta penaltisiga ham o'xshadi hali, o'ylanib qo'ygan. Ko'p birlashgan raqamlar. Sharhlagandim, yuzlab qolganim bor. 5. Mana bunisini qaytarsa, Segoviyaniki qaytaradi. Inter Miami vakilligi qaytarsa, Ha. FIFA Series chempioniga aylanamiz. Zarba! Hammasi yaxshi debdi, lekin qolganlar. Endi yakunni gol urib qo'ygan yaxshi o'zi. Usanib kelsin. Ne'matov asablar jangi deb o'zi. Ha. Segovia ham o'sha o'ng tomonga zarba yo'llashni ma'qul ko'ribdi. Akmal Mazgovoy zarba yo'llaydi. Face to face'da ishtirok etmoqchi. Jose Contreras oldinga chiqib unga biroz bosim o'tkazishga harakat qilib ko'rdi. Oxirgi umidida va terma jamoamiz aql markaziga topshirilyapti. Akmal Vaqti kelib quchoqlayotgani ham to'g'ri. Chunki bitta save eng asosiy masalani hal qildi. FIFA Series turniri g'olibiga aylanmoqda. Olib chiqlaring servislaring. Mana Fabio Cannavaro tabassum bilan qarshi olyapti bu vaziyatni. Jahon chempionatiga chiqqan jamoa FIFA reytingida ham Venesuelani ortda qoldirajak. Penaltilar seriyasida biz ikkita turnir yutyapmiz. Bu endi jiddiy qadam. Ruhiy masalada ancha oldinga siljiganimizni, katta qadamlar tashlaganimizni ko'rsatadi. Reytingda o'zimizdan yuqoridagi jamoani yutganimizni bildiradi. Abduvohid Ne'matov o'yinda bitta qo'pol xatoga yo'l qo'ygan edi, ammo keyin mana penaltilar seriyasida qahramonga aylanib ketyapti. Salomon Rondon hamda Fabio Cannavaro o'zini isbotlashmoqda. O'zi seriyada yakunda qahramonga aylangan yaxshi, masalan, Jose Contreras o'yinda qahramonga aylanmoqchi edi. Olmosga aylanganda penaltilar seriyasida esa Olmosning tog'idan olib kelindi. Harakat qildi lekin. Darvozabon harakat qildi, ammo bu tomonga qarab bu tarafga zarba yo'llabdi. Ko'z bilan ham yo'q, buni ham bu tomonga bersa gol bo'lar ekan o'zi. Bu tomon Contreras uqlolmay chiqadi. 5 ta dabdala bo'ladi. Contreras nahot biror marta ham shu tomonga tashlanmasam deb uqlolmay chiqardi. Unga uyqu berish variantini tanladi Akmal Mazgovoy. Jahongir O'rozov, Alisher Odilov, Behruz Karimov kabi, Sherzod Temirov kabi yangi nomlarni ham terma jamoamizga taqdim etyapti mana shu FIFA Series turniri. Ha, ular ba'zilari avval ham o'yin o'tkazgan terma jamoamizda, ammo o'zlarini mundialga yaqin yana bir bor murabbiyga ko'rsata olishdi. Fabio Cannavaroga Bunyodkor stadioni ham bizga omadli kelishdi boshladi. Ha, g'olibi sifatida oltin medallarni qo'lga kiritadi. Futbolchilarimiz oltin medal bilan birgalikda kubokni ham qo'lga kiritishmoqda. O'tkir Yusupov, Abduqodir Husanov, Hojiakbar Alijonov, Farruh Sayfiyev, Rustam Ashurmatov, Akmal Mazgovoy, Otabek Shukurov, Jamshid Iskandarov, Odiljon Hamrobekov, Azizjon G'aniyev, Oston O'runov, Abduvohid Ne'matov, Sherzod Nasrullayev, Eldor Shomurodov, Umar Eshmurodov, Botir Ali Ergashev, Dostonbek Hamdamov, Alisher Odilov, Ibrohim Ibragimov, Behruzjon Karimov, Igor Sergeyev, Umarali Rahmonaliyev, Muhammad Rasul Abdumajidov, Jahongir O'rozov, Muhammad Qodir Hamraliyev va Sherzod Temirovlar. Abduvohid Ne'matov bugungi uchrashuvning asosiy qahramoni desak to'g'ri bo'ladi, chunki eng muhim pallada katta sahnaga chiqdi. Vicente Del Bosque Iker Casillas haqida bir chiroyli ta'rif ishlatgan. Men yoshligida Ikerga ko'proq yelkaga mashq ishlashni tavsiya etaman, chunki hali hayotingda ko'p kuboklar ko'tarasan degan. Siz ham tilab qolardik.
Cannavaro va Odil Ahmed. Italiya va o'zbek futboli afsonalari. Eldor Shomurodov va Odil Ahmed o'zbek futbolining ikki afsonasi. O'tmish va hozirgi zamon uchrashganda nomlash mumkin bu uchrashuvni. Bu uchrashuv Bunyodkor stadionida bo'ladi. FIFA Series xalqaro o'rtoqlik o'yinlari turniri g'olibi O'zbekiston Uyda ko'tarish terma jamoasi. Boshqacha Va to'qilashadi. Oq bo'rilar chempion. Tabriklaymiz barchani. O'zbekistonlik futbol muxlislarini, O'zbekiston terma jamoasini yaxshi kayfiyat ulashganligi uchun mana bu futbolchilarning har biriga alohida rahmat aytish kerak. Albatta. Yaxshi ikkita o'yin o'tkazib berishdi va bu kubokdan ko'ra ko'proq narsa yutdi Fabio Cannavaro shtabi. Futbolchilarning hozirgi holatini ham, bog'lamlarni ham ishlab olishdi. Bu muhimroq o'zi aslida. Lekin kubok kimga yaqin? Muxlislar maza qilishyapti. Muhimi Bunyodkor stadioniga kelgan bugungi 29 mingdan ziyod muxlis uyiga juda bir boshqacha kayfiyatda qaytargan. Tabriklar. O'zbekiston ahlini chiroyli sovg'a bilan tabriklaymiz. Albatta, barchani tabriklaymiz va shu pallada biz reportajga yakun yasaymiz. Xayrullo Hamidov va Abdurashid Odilov xizmatingizda bo'ldi. Mana shunday g'alabali o'yinlar davomli bo'lsin. Keyingi reportajlarda ko'rishguncha xayr, sog', salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat. All the fans in Tashkent City, you have been great fans throughout the tournament. We hope you will have fond memories of the FIFA Series 2026. Thank you and have a safe journey home. Good night.